Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, yaxshimisizlar? Yana bugun ham, xudo xohlasa, yana bir fayzli xonadonimizni eshiklarini bitkazib berdik. Bu yerda общий 5 eshik uzatib berdik. Доборка variantda, xudo xohlasa, и перекрытие joyi ko'rib turganlaringizdek. Hozir bir yandan ko'rsatib o'tamiz. Hozir пена sini urib qo'yibmiz. 1-2 soat qatishi kerak. Shuning uchun qog'ozni urib qo'yibmiz, зазор larni. Ko'rib turganlaringizdek. Bu oq матовый qirmida variantda, чистый 0.8lik variantda ishlab berdik. Shuni deklaratsiya etib, xudo xohlasa, oltin цвет larda zamonlar ham конкретный. Aferin. Eshiklarimiz ochgan yerda turadi. Конкретный уровень da. Zamoklar ham конкретный zamok. 5 kilitli. Xudo xohlasa, yoshlarni bemalol ko'rsangizlar bo'ladi. Qo'lovchi. Buni Qoraqalpog'iston nima deb aytiladi? Ellikqal'a Sarıy. Ellikqal'a Sariyaga o'rnatib berdik. Yana ichkari taraflari, доборка taraflari. Xudo xohlasa. Shunday chiqdi bu. Доборка latib 5 eshigi bilan доборка li bo'ldi. Xudo xohlasa. Конкретно ishlab berdik. Ko'rib kuzatib boraverasizlar baho berib. Ustali ishlarına gap yo'q, eshiklari zo'r. Xizmatdan rozimiz, sizlar ham rozi bo'linglar. Rahmat. Tavsiya berasizmi? Tavsiya beraman. Hammaga. Xudo xohlasa. Xizmatdamiz ha. Namaz eshiklarimiz ko'rib turganimizdek konkret ishlab berdik. Eng kalın materiallardan, eng yaxshi краска lardan bo'ldi hamma eshik. Xudo xohlasa, конкретный eshik bo'ldi. Ya qulablarimiz 4ta, обязательно 4 qulabdan urib ishlab berib qo'yibmiz. Ichkari taraflari rezinka. Eshik mukkatmaydi. Hamma yeri заводской, конкретный bo'ldi xudo xohlasa. Xonadon bir eshigimiz bor. Buni ko'rib turganlaringiz. Bemalol. Hamma eshik размер i standart 90'a 2.5 oldi. Bir xil standart etib ishlab berdik. Kim xonadondan shunday eshiklar kerak bo'lsa, bemalol telefon nomerlarini qo'yamiz. Ko'rib, bizga baho berib, kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqsangizlar, qo'ldan kelgancha har xil turidan bor, цвет i ishlab beramiz. Xohlagan katalog tanlaysizlar o'zingiz, bemalol xohlagan nayingizda ishlab beraveramiz, xudo xohlasa, figurangizda. Narxına keladigan bo'lsak, bular 1 million 800 ming so'mdan. Добор i bilan bo'lsa 2 million 600 ming so'mdan bo'ladi. Kelishadigan yeri bor, xudo xohlasa. Telefon ursangizlar, kelishtirib bilib beramiz. Цвет ida, naqshida o'yma variant bo'lsa, puli rol o'ynamaydi. Bemalol qaysi цвет dan tanlasangizlar, qaysi figuradan tanlasangizlar ishlab beraveramiz shu bahoda. Hech qanday o'yma variantda rol o'ynamaydi puli. Lekin bo'rtma variant bo'lsa, boshqa pul bo'ladi, boshqa цена bo'ladi, sal qimmatroq bo'ladi. Bunday перегородка larimiz eshikni yuzini qo'shadigan etib ishlab qo'yibmiz. 60 korona bir xil etib, подсветный etib shu bir xil. Bemalol kimga qiziq bo'lsa, hamma omad, kuzatib borishda davom etinglar. Sizlar uchun xizmatdamiz. Rahmat hammaga.